Hayot Hikmatlari YouTube kanalımızni kuzatib boring, videolarga like bosing va ushbu kanalga obuna bo'ling. Bo'pti, men ketdim. Borib do'konni ochay endi. Bu narsa kerak bo'lsa telefon qilarsan, xo'p? Ha, mayli. Bugun osh qilgan. Urmaza qilib oshingizga. Ha. Oilang yaxshimi? Ha, yaxshi, rahmat. Kamchiliklar yo'qmi? Yo'q. Hamma sizni duo qilyapti. Ayniqsa oyim, uy olib berganingizga juda ham xursand. Endi seni oilang, meni ham oilam. Kamchilik bo'lsa tortinmay aytgan. Qimordan qaytib, to'g'ri yo'lga solganing uchun senga rahmat. Hayotim chiroyli tomonga o'zgargani sen tufayli. Osh qilish esingdan chiqmasin. Xo'p, mayli. Ha, aytgancha, go'sht olib kelarsiz-a? Qolgan masalliqlar bor. Xolosmi? Hmm, shu. Xo'p. Xo'p, mayli, yaxshi boring. Xo'p, yaxshi o'tir. Allohim, ish qilib qimorni tashlagan rost bo'lsin. Tani jonini soq qilgin, yomonlarga yo'l atmagin. Rustamdan xabar bormi? Toyi bo'lgandan beri ko'rinmaydi. Ustam endi ustam bo'lib qo'ygan buyaki. Do'konlar ochib, yaxshi pul topyapti. Shunaqa. Shunaqa degin. Bozorda mashina olib, mashina sotyapti. Katta pul qilyapti buyaki. Ha, yaqinda avtosalon ochaman deb yurgan edi. Qaynotasi ham uy olib beribdi. O'zi ham qimor tashab, tadbirkorlik qilaman deb yurganmish. Shunaqa degin. Shunday buyaki. Alo. Va alaykum assalom. Ha, Rustam boy ukam bormisan? Habiba keyin seni sog'indi. Ha. Bir yonimga kelib ket. Xo'p. Mayli. Kutaman. Xo'p. Rustam dalvo ekan uyga keladi. Senlar ham kech qolmasdan o'tlaring. Xo'p bo'ladi, bey aka. Mayli. Yaxshi etib oling. Hayda. Dalvoy aka, xo'p keling o'zimiznikini. Bir maza qilaylik. Mana, mana, mana. Bormisiz, Dalvoy aka? Jon, mana o'zing qo'y. Bek, Rustam kelibdi, nima qilsin? Kirsin. Kirsin Dalvoy aka. Qani? Assalomu alaykum, bey aka. Va alaykum assalom. Ker usta, o'tir. Ha, bu nima gaplar olamda? Tinch sizni davringizda kun ko'rib yuribmiz aka. Yaxshi. İşlərin anca yaxşı bu getibdi. Eşitdik. Ha, bu bizlərini həm unutub orməkən indi. Nəyə unutamən əkə? Axır sizi özünü tuğuşkən əkəm digən mən. Bundan kiyən otam qımagən yaxşılığını qıgansız. Yaxşılıklarınızı hiç qaçın yesindən çıxarmayım əkə. Özü xabar olamən deyib yürgəndim. Özü çaxırtırıb qaldıyız. Unutmaganing durust. Lekin men seni o'yiningni sog'indim. Qani? Tarqat. Bir o'ynaylik. Beki, men qimor o'ynamayman. Tashladim. Tashladim degan. Bratishka. Bu yo'lga kirgan odam qaytib chiqa olmaydi. Tushundingmi? Qani? Kartani tarqat. Beki, to'g'ri, baxtimni mana shu qimor orqasidan topdim.
Lekin mana shu qumar orqasidan baxtimni yo'qotishni xohlamayman. Men qumar o'ynamayman. Ha bu mullaning qizi buni jilovini juda ham mahkam ushabdi yo, ha? Nimasini aytasiz, beka? Bu yo'ldan qaytganlar boshiga ro'mol o'rab yuradi. Rustamboy. Nima deding, yana bir qaytaryapsiz? Bas. Sen o'tir. Sen esa ket. Bugun meni dilim yomon og'ritdi. Neki? Yo'qol. Ket. Rustam, mullaga yangi uy olib berdi dedingmi? Ha, shahar markazidan yangi uy olib beribdi. Mulla bilan otini o'sha yerda yashayaptigan. Mulla ham qumor o'ynashni tashladimi? Rustam unga qumor o'ynashni zapret qildi. Mullani toplaring. Mana shu joyga olib kelib patlarni yulib olasanlar. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Rustam o bergan uyni yutib olishlaring shart. Rustam Kamilani taniydimi? Yo'q. Tanimasa kerak. Chunki Kamila Rustamdan keyin qo'shilgan bizga. Shunaqa-da. Unda Kamilani ishga solasan. Rustamga bir makrini ishlatsin. Tushunarlimi? Xo'p bo'ladi, aka. Chunki xoros. Assalomu alaykum, bek aka. Chaqirtirgan ekansiz. Va alaykum assalom. Keling, mulla. Omonmisiz? Rahmat, rahmat, bek. Ha, bu mulla aka. Qiz chiqarganingizdan beri ko'rinmay ketdingiz. Kiyovni zo'rini topdim deb qimorda tark etib yubordingizmi? Endi yoshimizga ham to'g'ri kelmay qoldi. Qolaversa, sizdan bir umr minnatdorman, bek aka. Rahmat, mana. Ey, minnatdorchilikni qo'ying. Sizni o'yiningizni sog'inganmiz, mulla aka. Qani, ichkariga marhamat. Bek aka, haligi men nima desam ekan, meni qiynamang. Men bu yo'ldan qaytganman, bek aka. Qaytganman deng. Albatta. Bu qaynota aka kelishib oldinglarmi deyman, a? Endi bek, o'z uchining. Hey, mulla. Jahlimni bilasan-a? Ichkariga kir dedim. Ichkariga kir. Oh, qaralaring, mulla keldi. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Thank you.
Kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Marhamat, o'tiring. Yaxshimisiz aka? Yaxshi, rahmat. Ishlayapsizlarmi? Rahmat, nima xizmat? Ha. Kecha do'koningizga men ozroq mol tashab ketganman. Ye. U mollar siznikimi edi? Albatta. Hammasi sotilib ketdi. Agar sir bo'lmasa, mollarni qayerdan olasiz? Boshqa joylarda juda ham qimmat. Siz bo'lsa yarim narxiga tashab ketibsiz. Ha, endi qalovini topsang, qoram yonadi degan gap bor-ku. U tovarlarda optim joyini bilaman. Menga juda arzon narxga berishadi. Ha, endi ustiga ozmoz qo'shib sotaman men. Bu tirikchilik endi, uni o'zingiz tushunasiz. Ha, sizni do'koningiz markazda bo'lgani uchun mayda-chuyda qilmasdan optim olasiz deb siz oldingizga kelgandim. Juda ham to'g'ri ish qilibsiz. Skladda mollar juda oz qolgan. Xohlasangiz, hammasini olib kelishim mumkin. Juda ham yaxshi bo'lardi. U moldan boshqa do'konlarda bo'lmaydi. Xohlagan narxingizni qo'yib sotaverasiz-ku. Juda yaxshi, men roziman. Faqat mollar kelgandan keyin pulini beraman. Bo'ladimi? Akajon, men u yerdan tovarni hammasini olaman desam, oldindan pul o'tkiz deyishadi-ku. Nima? Yo siz menga ishonmaysizmi? Ishonaman. Kecha ham mollarni nasiyaga tashlab ketibsiz. Pulni naqd beramanmi yoki birorta bir hisob raqamiga o'tkazib beramanmi? Pulni mana bu kartta raqamiga o'tkazib berasiz. Pul tushgandan keyin bir kun o'tib tovar keladi. O'zim sizga olib kelib beraman. Kelishdik. Karta raqamini yozib oldim. Kechga pul tushadi. Siz bilan tanishganimdan xursandman. Men ham sizni yaxshi bilaman, aka, bilan tanishganimdan xursandman. Yana ko'rishamiz degan umiddaman. Ha. Sog' bo'ling. Lekin senga tan berdim, Kamilla. Rustamni patini shunday yulibsanki, ketini qo'yarga joy topolmay qoldi. Beka, men hali nimalarga qodirligimni ko'rsatganim yo'q sizlarga. Kamilla, ko'rsatsang faqat menga ko'rsat. Endi gap bunday. Meni o'yinga qo'shni viloyatdan Sadir qimorboz chorlayapti. Beka, u Sadirni g'irrom o'ynaydi deb eshitganman. Sadir qimor o'yinining qiroli hisoblaydi o'zini. Shunday. Lekin kelaversin. Biz ham o'zimizni bir ko'rsatib qo'yaylik. Beka, ehtiyot bo'lishimiz kerak. Men ham eshitganman uni g'irrom o'ynashini. Kartani almashtirishlarini. Men doim halol o'ynaganman. Shuning uchun hech ham yutkizmaganman. Bek aka, Yusuf to'g'ri aytayapti. Baribir ehtiyot bo'lishimiz kerak. Bek aka, Rustamni chaqirsaymikin-a? Rustamni? Ha, kelmasa kerak. Bek aka ham aytadi, keladi. Alo. Rustam. Assalomu alaykum, Bek aka. Va alaykum assalom. Menga yordaming kerak. Sadir qimorvoz kelyapti. O'yinda yonimda tur. Beka, nima so'rasangiz so'rang, qilaman, lekin endi qimor o'ynamayman. Ey. Meni so'zim hech ham yerda qolmagan. Nima? Puling ko'payib, bizni mensimay qo'ydingmi? Beka, unday demang. Ey. Menga nima deyishni o'rgatish senga emas. Yoshlik qilasan. Agar o'yinga kelmasang, topayotgan foydangning yarmini berasan. Shunda seni oilangni tinch qo'yaman. Gap tamom. To'g'ri. Bu boshqa gap. Soyib. Labbay bek. Yusuf. Labbay bek. Rustamni do'koniga o't qo'yishasan. Faqat
Siller yokkanini hiç kim bilmesin. Havatırlamayın bir eke. Hopala bir eke. Çünkü horoz. Ben hal onu görsatıp koyamayın. Cık. Meni otup gitti ya. Topu bulsan çatını yırtaman iflasını. Saide! Saide! Ha? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ma, onun telefon qilyapti, ichkarida gaplash. Xo'p. Nima? Axir dadam boshqa qimor o'ynamayman deb va'da bergandi-ku. Nega yana o'ynaydi? Endi dadam uni yutqazib qo'yganini kuyoviga qanday qilib aytaman? Uyini sizlar ko'chada qolmasin deb katta pulga sotib olib bergandi axir. Maras. Ya, tanchilik mi? Otla oyna çekken masını diyeyim. Ben senge ne makıldı? Mullanın yine çok diyeyim lan. Çüştüyüm lan. Çöpler. Ne ma? Senler çüştüyüm lan. Şu ayolunu öyle yapsın mı? Kul yüzden ketken mal geçim miyim? Kuda halese. Ondan hem köpün tapas hali. Ben pulunu öyle etkenim yok. Onda nege bunca parıştan hatırsız? Beykemden havatırdan ben. Bu sefer katta kumar oyunu buladı. O yerge beni hem çakır geldi. Ne mi? Boras mı? Axir boshqa qimor o'ynamayman degandingiz-ku. Xavotir olma. Men qimor o'ynamayman. Faqat bekamdan xavotirdaman. U yerga Sadir degan qimorvoz ham keladi. Sadir qimorvoz haqida juda ko'p eshitganman. Faqat g'irrom o'ynab yutadi. Bekam bo'lsa fakat halol oynab yutadi. Şu kungacha biror marta harom oynamagan. Bu sefer halol oynab yuta olarmikan? Zordan zor çıksa zor sınadı. Singende ham yomon sınadı. Nima demoqchisan? Alo. Nima? Nima deyapsan? Qanaqasiga o'tib ketadi? Esing joydami? Nimadan o'tib chiqadi? Hozir yetib boraman.
Soyib, mehmonlar kelishyapti ekanmi? Hozir telefonlashdi. Kelib qolishgan bo'lsa kerak. Hamma yo'q tayyormi? Tayyor. Yaxshi. Keldim. Assalomu alaykum. Sadirboy. Beka. Xush kelibsiz. Bormilar. Omonmisiz? Rahmat. Rahmat. Bu yorug' olamda sizni ko'radigan kun ham bor ekanmi? Rahmat. Hali ham o'sha-o'shasiz. Ko'rinishingiz chakki emas. Narigi xonaga o'tamiz. Bir piyoladan choy ichamiz. Rahmat. Bek. Biz sizni yoningizga uzum yoki murabbo yegan kelganimiz yo'q. Gapni ham olasiz-a. Qani maqsadga o'taylik. Shunaqami? Qani? Qani-qani? O'zlaridan bo'lsin. Yo'lda ovqatlanganman. Qornim yaxshi. Shunaqami? Yaxshi. Dalavoy aka, choynakni olib keling bu yoqqa. Dalavoy aka hali ham choynakni olib kelyaptimi? Hey, Sadirboy, bu Dalavoy akani o'sha choynakdagisini ichib maza qilasan-da. Ha, yaxshi. Men hozir tashqariga chiqib kelaman. Maqsadga o'tamiz, Bek. Vaqtim ozroq. Xo'sh. Mayli. Mehmon atoy xudo deydi. Nima desang shu. Xo'sh. Kartani kim tarqatadi? Kartani sen emas, men emas. Agar rozi bo'lsang, ana bu go'zal qizcha tarqatib qolsin. Yo'q. Gap yo'q. Marhamat. Xo'sh. Bek. Tay qanchadan bo'ladi? Tagini. Boshlanishiga ozroq. 5 tadan qilamiz. Yaxshi. Tikdim 5 ta. Yaxshi. Kartalarni ko'ramiz. Aka hormi? Keling mehmon, xush kelibsiz. Keldik. Men ham sizga o'xshab, o'choq boshida turishni yaxshi ko'raman-da. Ha, shunaqa deng-ku. Agarda biror xizmat bo'lsa bemalol. Yey, kejon. Qanaqa xizmat bo'lishi mumkin? Hamma yerda o'zim taxt qilib qo'ydim. Oshni qo'g'irib, suv quysak, mana hozir damlaymiz-da. Siz qani ichkariga kirib bemalol o'tira oling. Siz xijolat bo'lmang, mehmon. Men oshni Ne nima solding? Qanaqa zahar solding, ay? Zahar solganim yo'q. Men chayni qop qo'yganman, hech qachon ochib qoldirmayman. Ay, nima solding? Bo'lmasam hozir ichagingni boshingga salla qilib o'rab beraman. Gapir! Sadir aka aytdi. Mehmonlarning g'aybatini ko'tarish uchun nasha sol dedi, nasha. Yaqiki. Yaqiki. İçim aldı. İçme anı. İçli yap ben. İçli yap ben.
İflas! Nasıl aklıydı? Tinçliyim mi mehmet? Hoş. Menden iki baş. İki baş bolsa kaytdı iki baş. Qattıqsan Sadırboy. Qattıqsan. Men 2000 ötdi. Qaytdı 2000. Xohlasang dovdu yana ko'tarishim mumkin. İhtiyarız bek. 3000. Sadır bugün. Bek ekani aniq yutib ketadi. To'g'ri aytasan. Unga qo'shilib istigan pullar ham ketadi. Nima qilsa ekan? Sen Rustamga telefon qil. Ha, endi bo'lib o'tgan ginalarni esdan chiqarsin. Ha, bu mehmonlarni oldida bek akamiz sharmanda bo'ladi. Mayli. Zordan zor çıksa zor sınadı. Singende ham yomon sınadı. Tinchlikmi? Qayerga ketyapsiz? Bu pullarni nima qilasiz? Shuni olasan. Siz aqlli odamsiz, nima qilishni yaxshi bilasiz. Faqat meni qo'rqitmang iltimos. Menga ishonasanmi? Ha? Bo'lmasa xavotirman. Men bir joyga boraman-u qaytib kelaman. Tushundingmi? Bo'lsa men dovni bir atola ko'taraman. 10000. Qayt 10000. Shunaqami? Pulni ber. Sadırboy. Mana 20000. Bek. Mana bu plastikda 1 milyard pul bor. Kod orqasiga yozilgan. Agar xohlasang, tekshirib olishing mumkin. Oh. Telefoningni ber.
Sadırboy, ha bu ülkemiz gene mi oldu? İtibar verme bek. Bu oz şunaka. Hoş. Var. Kalit de ver. Bana bu şehirdeki üç honali üyünü kalit. Tiktim. Bek. Bu ciddi mesele. Kayırdan bilemem. Belki bu üyünü kalitimizdir. Şuna kama. Onda... Onda ben bana bu kızını tiktim. Bekke nimeler deyapsiz? Cem. Ne kımayım Bekke? Kız razı bolar mı ki lan Bek? Bekke onu ne kımayım? Öçer! Yapım yap. Eğer yutsan, bana şu kız seninki boladı. Bana şu kız bilen kertalarımı açamam. Şaşmayın Bekke! Bu pulni o'rtaga qo'yib, bekamning o'rniga kartani men ochsam, maylimi? Menga farqi yo'q. Kartani sen ochasanmi? Bek ochadimi? Menga qizig'i yo'q. Hoş, yigitçe. Açasam mı? Açamız. Açamız. Yapar. Beygamda uç düz. O'xshashlikni qarang Sadir aka. Yerdagi kuzram tuz ekan. Bizda ham uç düz. Demak, hamma tuzlar o'yinda. Endi siz oching aka. Yo. Sizda ham üç düz mü? Oo, sen kimsen yigitçe? İsmin değil mi? Onun ismi Rustam. O beni en yaş şagirdim buladı. Şuna kadar bu yigit tayyor yutug'imni yo'qqa çıkardı. Agar hozir kartamni otsam, xirrom o'yin deb janjal chiqadi. Bek esa mana bu itlari bilan meni bu yerdan sog' chiqarmaydi. Undan ko'ra kartani tashlab yuborganim ma'qul. Nasib bo'lsa yana yutarman. Ha. Shoshmay tur. Men pas. Yuttin yigitçe. Lekin sen bilen hala başka oyun oynaymış. Joyunu sen tanlaysan. U hayot mamot oyunu buladı. Gelişti gel. Sadir aka men başka kumar oynamayman. Yaxşısı uyumga boring.
aziz mehmonim bo'ling. Beyga, o'rtaga qo'yilgan hamma pullar sizniki. Siz hali ham meni tug'ishgan akamdeksiz. Doim shunday bo'lib qoladi. Faqat oilamni tinch qo'ysangiz bo'ldi aka.